Meni vaqtim yo'q ular bilan tortishib o'tirgan. Bu yoqqa o'tayman, chaqiringlar-da. Gapim bor uni o'ziga. Sardor, nimaga janjal qilyapsiz? Bu Yig'lamasmi? Tema bo'ladi ertaga, ko'ting mana bunday bo'ladi. Ko'chang mana bunday bo'ladi. Qanday? Shoshma. Sunnat, Na. kamchilik bo'ldimi, og'aynijon? Kamchilik hammasi respekt. Ya, men senga savol beryapman, shoshma. Men eshitib o'tirdim qulog'im bilan efiringda. Ha. Mana shu yerdagi tema mana shu yerda yopilsin, boshqa nima, to'da-suda, boshqa nima bo'lmasin degan gapni gapirdim, hamma dam olsin dedim. Keldinglar, tug'ilgan kunga kamchilik bo'ldimi, og'ayni? Hammasi chotki bo'ldi-ku. Nima Zikri bo'ldi? oldiga efirga boryapsan, unday qilyapti, Dina bunday qilyapti, bunday qilyapti, bunday qilyapti. Yo, shoshma, shoshma, yo'q, qara, shantajlik qilma og'ayni. Og'ayni, shantajlik qilma. Men qulog'im bilan eshitdim, hamma narsani o'zim efirda Sardor, eshitdim. Sardor. Gapirgan, zikka gapir, zikka gapirib nima, qulog'ing bilan duming chiqdim. Sardor, sanga respekt. Non Yo'q, mayli, shoshma, qara, shoshma. Qiz bola ekan. Qara, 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 gapimni eshit, Mana qara. eshit qil jo'ra. Mana Qara, eshit qil shoshma, jo'ra. qara, shoshma. Men savol beraman-da eshitgan narsam bo'yicha. Qara, og'aynijon. Gap yo'q, gap. Qarada og'aynijon, bir og'iz gap aytaman-da. Bo'l, bo'l. Qiz bola, qiz bola unday qildi, bunday qildi. Men shu qizni bilan chiqishganimni sen ko'rdingmi ko'zing bilan? Sen meni og'aynim bo'lsang, shu gapni gapirasanmi efirga? Xo'p, ikkinchisi, ikkinchisi. Ikkinchisi og'aynijon, hech qanday kamchilik bo'lgani yo'q, birov u qizga tekkani yo'q, birov bilan yotgani yo'q. Sardorni tagiga olib borib, Sardor og'ziga beryapti, ko'tiga sikyapti, og'ziga beryapti. Ko'tiga sikyapti, og'ziga beryapti. Og'ayni, oilang Kim buzilmasin aytish dedim. qildi? Kim aytish qildi? Sen aytding ana shu gapni. E, onajonisini kattiga sikay, zapisni qo'yib ber. Manga zigarimi aytish qildiki, bunga uylanmoqchi. Man dedimki, Sardorni ham orzu havasi bor. Unday bunda zapisni qo'y, ertaga neki zapisi chiqadi, e, kunta bila. Man bila достойный mardman. Ertaga neki buni zapisi chiqadi Sardor. Man neki mardak bachchaman. Agar Sardor og'ziga berdi, ko'tiga sikdi, og'ziga berdi, ko'tiga sikdi deb gapirmagan bo'lsang, men qulog'im bilan eshitdim, itti bo'lasiz. Mani eshit qil, mani eshit qil. Og'aynimsan, qara, joning Sardor. sog' bo'lsin. 1 minut gapiraman, 1 minut keyin gapirasan. Qo'y, qo'y. Hammang maza qilib dam olding. Sen ham oppoq emassan, oilang buzilmasin, joning sog' bo'lsin, o'zimda bosgan balaman. Maza Ya, Sardor, narsa onasini qilding. ko'tiga Misol, Yo'la, misol, men bo'ydoq mana bo'laman. eshit qil. Men bo'ydoq bo'laman. Man ana shu yerga borgan, mana bu Azizni padariga rahmat. Aziz Daston ekan, bitta kuska borku, mana bunchasi ushlagan bacha emasman. Aziz, man eki diskotekaga borish qildim. Kayf qildim. Sani ham go'y-go'yingni, dov daskangni man ko'zim bilan ko'rgan yo'q. Aka u yerga kuslar bor. Kuslar kelish qildi. U kimlar bilan go'y-go'y qildi, kimlar bilan dov daska qildi. Manga Xudo azku, mana bu ikkita ko'zim Ko'rmasang, ko'r. og'aynijon, ko'rmasang, menda videosi bor. Xudo haqqi man videosini tashlab beraman degan gapni qilding efirda. Voy senga obi, mana bu zikni man ko'ziga sikish qilaman. Uni mana shu kulib o'yib ko'rsin dedi. U ertaga Sardor, bular endi taylasin ana dedi. kiyma Man uni qilardi-ku, shuning uchun Sardor.